Narimon bilan Mo'ltifni o'rtasida joylashgan. 3,5 sotiklik xonadonimizni 95 ming dollar dedik. Xudo xolasa, kami ham bor ekan. 5-6 ta xonalari bor. Suv, svet, gaz, ko'chalari chiroyli, mana bu asfalt ko'chalarda, mahallasida masjidlar bor. Bizdan keyingi mahalla, ya'ni Narimon bilan Mo'ltifni yo'li, o'sha bizdan keyingi mahalla. Qanday zo'r joy do'stlarim. Mahalla keng, mahallamizga archalar ekilgan. Xullas, juda ham chiroyli mahalla ekan. Do'stlar, aynan ushbu katta uzun xonadonimiz. Bu robotxonamizdan kirgan joyni ko'rsataman. Mana bu yerda bemalol mashinamiz sig'adi. Kirganimizda ro'paramizda hojatxonamiz joylashgan va shunday kattagina sanimiz bor. Mevali daraxtlarimiz bor, anjir, uzum, xullas, gul, agrootlarimiz o'ziga yarasha bor. Do'stlar, suv, svet, gaz, yo'lni bo'ylari, do'stlar, maza qilib yashaydigan xonadonlardan biri. Endi, do'stlar, mana bu yerda bitta kattagina hozirgi kunda spalni ekan, bitta xonamiz bor. Ko'ryapsizlar, remontlari hamma yo'g'i chiroyli joyida. Endi bu yerdan chiqqanimizda buni oldida yana bitta mehmonxonamiz joylashgan. Bu xonamizni ham ko'ryapsizlar, hamma yo'g'i yaxshi, chiroyli remontlarda qilingan. Va buni oldida esa hozirgi kunda kuxnya ekan. Do'stlar, kuxnyamiz ham katta. Ko'ryapsizlar, gazlarimiz kirgan, даже o'choqlarimizgacha bor ekan va zo'r joyi do'stlarim. Qaranglar. Bu yerda do'stlarim, bu mahallalarda magazin o'zi uzoqroq ekan. Sizlar aynan shu mahalla uchun, aynan shu territoriya uchun mana shu ko'rib turgan joyda do'stlar, magazin qilib olinglar, qaranglar qanday katta. Qanday katta do'stlarim. Ana sizlarga magazin qilib foydalaninglar. Realni shu o'zingizlarni boqadigan joy ekan. Do'stlar, qaranglar. O'zingizlarning ixtiyoringlar. Endi glavniy robotimizdan kirganimizda chap qo'limizda ro'paramizdagi ushbu katta bo'lmuş zalimizni ko'rsataylik mana. Shunaqa katta, shunaqa keng. Do'stlar, 95 ming dollar deyapti, ammo yaxshi baho qo'ydi. Mo'ltif bilan Narimonning o'rtasi. Bu yog'imiz mana Tirkash ota, bu tomonimiz Mo'ltifdagi, ya'ni banisamiz bo'lyapti. Maktab deyslarmi, sadik deyslarmi, hammasi bor. Endi buni oldira bu, ya'ni spalnimiz bo'lyapti. Pechkalarimiz bor, katta, keng va buni oldida yana bitta xonamiz bor. Mehroblari ham bor ekan, do'stlar. Bu detskiy xona qilsanglar bo'ladigan bitta xonamiz ekan. Qirg'iziston O'sh shahri, Jashtar ko'chasi 101-uy. 3,5 sotik. Puli 95 ming dollar kami bor. Do'stlar, zudlik bilan kelinglar, dokumentlarni tekshirtiringlar. Do'stlarim, shab olib maza qilib yashab qo'yinglar. Nomerlarimizni yozinglar. 0552 bilan 25 30 90. Qaytaraman, 0552 bilan 25 30 90.